Hadya gullari rostdan ham o'zbekistonliklarkimi yo xitoyliklarkimi? Anaqasi yo'q. Qarab qo'ying. Asli bo'lgan. Anaqasi yo'q. Xitoylikka o'xsharkan mana bola. Endi rostdan xitoyligi, menimcha ancha ko'payapti. Nima bo'lyapti o'zi bolalar? Oxiri ko'rinmayapti-yu buni. Gullar tayyor mana. Anaqasi yo'q, o'rganishyapti. Assalomu alaykum. Hada ham bunaqa razmerlar bor, bemalol xatga gullar kelaverasizlar. Oyoqchalar qaranglar, cho'tki. Buni qaranglar, tagidan har xillar chiqyapti-yu. Tugamayapti-yu. Bemalol, xudo xohlasa bitiruvchilarimiz kelaverasizlar. Nechta desalar, qana rangidan desalar, yetkazib beraveramiz. Hadya gullarga bemalol kelaverasizlar.